2023 yil jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida Sardor Rahmonqulov bilan bog'liq jinoiy ish apellyatsiya tartibida ish yuritishni boshladi. İş ma'ruza qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudining 2023 yil 30-yanvar kunidagi hukmi bilan Rahmonqulov Sardor Rustam o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-prim moddasi 3-qismi G bandida jinoyat sodir qilganlikda aybdor topilib, unga ushbu modda bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Jazo umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilangan. Jazo muddatini 2022-yil 21 iyuldan boshlash belgilangan. Ehtiyot chorasi arzga qoldirilgan. Mazkur ustidan advokat Toshpo'latov tomonidan apellyatsiya shikoyati keltirilgan. Mazkur apellyatsiya shikoyatida shu tazyiqlar bo'lganligi, ichki ishlar tomonlaridan hamda birinchi instansiya sudi tomonidan yengillashtirish holatlariga to'liqligicha munosabat e'tibor berilmagan. Shu jamoatchilik tomonidan berilgan fikrlar inobatga olinmagan deb yozilgan. Rahmonqulov pushaymonligini inobatga olinmagan va shu munosabati bilan yengillik hukm o'zgartirib, yengillik qo'llab, qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo berishi so'ralgan. Marhamat, hurmatli himoyachi, qo'shimchalaringiz bormi? Avvalambor keladigan bo'lsak, Rahmonqulovni jinoyatini boshlanishida o'zi ma'muriy ishdan boshlangan bu ishda bo'lishi kerak, jinoyat ishida bor. Demak, Rahmonqulovga nisbatan qo'llanilgan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonundan talablari zid ravishda qo'llanganligi va shu oqibatida kelgusida boshqa jinoyat turkumini qidirib topishga qaratilgan yo'nalish va bundan tashqari Rahmonqulovga o'sha sanksiya qilingandan keyin tergov hibsxonasi saqlangan paytida oldiga bir necha marta demak huquqni himoya qiluvchi organ xodimlari kirib boshqa jinoyatni ham bo'yniga olsang agar ishingni yengillashtirib beramiz degan vajlarni keltirishgan, lekin biz uni sudda prinsiplarni bayon qildik va birinchi sud o'zini tashabbusi bilan bu narsani oydinlashtiramiz dedi, lekin rais tomonidan, Nurgul tomonidan bu narsa oydinlashtirilmadi va o'sha biz iltimos qildikki o'sha tergov hibsxonalariga sud tomonidan zapros chiqarib, haqiqatdan qaysi vakillar, qaysi organ vakillari kirganligini aniqlashtirishimiz kerak. Chunki biz advokatni so'rovnoma berganimizda bu narsa faqat surishtiruv tergov va sud organlariga berilishi bizga bayon qilingan, sir tutildi. Shuning uchun men o'ylaymanki, Rahmonqulovni o'sha jinoyati bo'yicha avvalambor aloqa oladigan bo'lsak, mana buvilaridan suhbatlashdik, uylariga terrorizm guruhining bolalari kelgan. Lekin Rahmonqulov biron bir harakatlarida terrorchilikka o'tilgan narsa yo'q, o'zi yo'qda. O'sha terrorchilikka moylashtirgan narsani o'zi bo'lmaganligi sababli buni shubha tug'dirganimizda va o'sha toshturmalarga kirgan organ vakillarini qaysi maqsadda kirganligi, nima uchun kirganligi, qaysi jinoyatni bo'yniga olish kerakligi bo'lganligi, kimlarga nisbatan ko'rsatib berish kerak bo'lganligi, lekin shu narsa inobatga olinmadi. Bundan tashqari protsess davomida demak mana bu yerda qatnashgan yana vakillar bor, o'sha mahalla imom bilan kelib qatnashdi, fikr bildirishdi, mayda rahbarlari kelib qatnashdi, fikr bildirdi, lekin bironta fikr inobatga olinmadi sud tomonidan va u hukmni ham yoritilmagan. Bundan tashqari bitta narsani aytishimiz kerakki, tuman prokuror yordamchisi tomonidan demak o'sha prenger paytda 3 yil so'raldi, 57 maddasi qo'llash so'raldi, lekin sud tomonidan 57 modda qo'llanmadi. Rahmonqulov o'sha pushaymonlik bildirishga qaramasdan turib demak hech qanaqa bir yengillik nima qilingani yo'q va sudyamiz oxirida o'zlari tushuntirib aytdilarki, mana shu chunki guvoh orasida aytdilarki, man shunaqa fikrga keldi, qonunlarimizda turibdi u, normalarda bor, o'sha pushaymonligi boshqasi hammasi inobatga olinishi kerak edi. Bugungi kunda sir emas, bu modda bilan sudlanayotgan yoshlarimizga bir qancha privilegiyalar berilayotganligi, imtiyozlar berilayotganligi, yana bir shanslar berilayotganligi masalasini ko'rishimiz mumkin boshqa tuman sudlarida, shahar sudlarida ko'rilgan ishlarimizda. Lekin negadir bu masala bo'yicha aynan o'sha sanksiya doirasidan chiqilmadi. Shuning uchun bizda bu qanaqadir bir rezonans paydo qildiki, Rahmonqulovni o'sha e'lon qilingan jinoyatlarida yana boshqa bir turkumda jinoyatlar bormikan, nega unchalik yengillik qo'llanmadi ekan bu narsaga degan fikr ham bildirildi. Shuning uchun biz o'ylardikki, o'sha hosila tomonidan ko'p chiqilgan ish obyektivni ko'p chiqiladi va o'sha barcha huquqiy normalar bo'yicha kelgusida qaror qabul qilinadi deb o'ylaymiz.
Jinoyat ish hujjatlari bilan chiqqanini shu narsa ma'lum bo'ldiki, himoyamiz ostidagi Sardor Rahmonqulov 2020-yil 28 noyabr kuni o'zi shaxsiy telefonidan do'stiga yuborgan bitta haqiqatda shu Dinchilik qo'mitasining xulosasi bor, taqiqlangan, nashida chiqyapti. Bo'ldi, harakat kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, bitta nashida o'rtog'iga o'zini Telegram messenjeri orqali jo'natildi, harakat kesimida tugalandi. Bu dastlab tergov organiga ko'ra, dastlab tergov organi ayblov ilgari surayotgan modda bo'yicha Jinoyat kodeksining 244-moddasi, 1-1, 3-qismi G-bandi bo'yicha qonunchilik tarqatish uchun jinoiy javobgarlik belgilayapti. Vaholanki telefoni ko'zdan kechirilyapti va boshqa tergov harakatlari o'tkazilyapti. Biror bir tergov harakatlari boshqa harakatlarini jinoiyligini aniqlamayapti va shu bilan ayblov ilgari surgan. Aytmoqchimanki, advokatlik pozitsiyasi nuqtai nazaridan himoya ostidagi shaxs jinoyat kodeksining 244-modda 1-1 3-qismi G-bandi nazarda tutilgan qonunchilik parlament tomonidan taqiqlangan va jinoyat kodeksiga kiritilgan jinoiy huquqiy oqibat beradigan jinoyat sodir etganlikda men aybdorligini ko'rmayapman. Shu sababli men oqlov pozitsiyasida oqlanishni so'rayman. Rahmat. Tushlik vaqti bo'lib qoldi. Shu sababli payshanba 2-mart kuni soat 14:30 qadar tanaffus e'lon qilamiz. Xabaringiz bor, 2023-yil 30-yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudining ochiq sud majlisida Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish 3-qismining G bandi bilan ayblangan Sardor Rahmonqulovga oid jinoyat ishi ko'rib chiqilgan va Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi bilan 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlik uchun qonunda 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan edi. Sardor Rahmonqulov 2001-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent davlat texnik universiteti 4-kurs talabasi, muqaddam sudlanmagan. Bugun himoyamiz ostidagi Sardor Rahmonqulovga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi Toshkent shahar sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atini apellyatsiya instansiyasida ko'rish boshlandi va keyingi haftaga, shu kunga soat 12 ga qoldirildi.